Ya selamu aleyküm selam bulan yeni hoşça bir nöyde bana vloggers. Bana bugün Sıroş'la video çıkarayım ben. Çünkü Özbekistan'da bulup ben video çıkardım. Bir madde çıkardım da ki çıkarışa vakt bulma yerliği sebeple. Plus internet mesela sebeple. Videodan övmedim. Hazır ise Sıroş'la video çıkarışımdan sebep. Hazır. Birinci sebeple. Yani şu videonu kuruyduken paytinle de. Ben şu anda Toshkent aeroportta bulamam. Daha olası. Bugün 13. günü bosa, 14. günü otkanda saat ertalab saat azonda turdu uçama Dubai'ga. Dubai'dan keyin bu yerda saat 7:00 ertalab qilaman. Doğal suşay 7:00 ertalab yetib borishimga O'zbekistonda 8 bo'lgan bo'ladi adashmasam. Doğal suşay bu yerda yo promo efir yoki birorta video yoritaman. Tezkor video chiqarishim mumkin. Bez montaj, bu yerda bez montaj ketyapti. Chiqqan qo'rqinchdan og'riqdan ham qatolmaydi. Tak Dubai gidip oradan ki 7:30'a çıkamam yerden hiç kanka çıkmamış şu aeroportu uzadı bir zaten buladı aeroportu uzadan o ki Mali'ye göçeme yok Mali'ye göçkenimde saat 10'dan 10:30'a da uçamam gündüzü yapılabiliyor şey 10:30'a uçsam keçik payda saat 3:30'a da uçmasam 7 baramam daha halklasa erdeki şu 13 günü Mansla'ya aeroportta yani Dubai aeroportundan ertalab video chiqarganimda ujuma Maliyaga uchib ketayotgan bo'laman. Albatta Maliyaga yetib olib, u yerda taassurotu kutib oladigan do'stlar, hamma-hammasini sizlarga ko'rsataman. I plus bundan bu yoqqa yo'da qolsa vloglarimiz davom etadi. Prosta qo'llab-quvvatlab tursangiz bo'ldi. Bu prosta tezkor video edi. Hammangizga juda kattakon rahmat. Kommentariyalarga savol yozilyapti, qo'ldan kecha javob beraman, javob berolmayotganlarga uzr. Xudo xolosa u yoqqa borib, aloqada savol javoblar qilib, o'tkazaman. Savollarga javob berib o'taman. Tak, e'tiborsizlik qilitdi qiling. Uzr, adashib ketdim. E'tiborsizlik qilitdi deb o'ylamayman. Prosta iloj bo'lmayapti. Endi xudo xolosa shunga yetib borib albatta hammasiga javob beramiz. Xullas Maliyaga yetib borishimizdan Bunyod Vlogs bo'lib o'zgaradi. Kanal nomi ham Xudo xolasa Bunyod Vlogs. Assalomu alaykum hammaga. Mana aka aeroportga yetib keldik. Roppa-ros orada 7 soat o'tdi. Shu videoni olayotganimda uch jo'nab chiqib ketdi endim uydan. 7 soat yo 8 soat bo'ldi. 7 soat 8 soatdan keyin yetib keldim. Perval juda ham qor. Shuning uchun ertaroq jo'nab oldim. 2 soat kutishim kerak. Ya'ni Fly Dubai deb chiqaman. Birinchi Dubayga uchamiz. Ezur bu Maliyaniki ekan. Ikkita biletim bo'ladi. Chunki pesatga bo'ladi Dubayda. Mana ekan Dubayga. Hozir Dubayga uchaman. Dubaydan keyin Maliyaga. Xullas shunaqa gaplar. Yo'llar juda ham qor ekan. Juda ham qor ko'rmasdim. Lekin Perualda ancha sovqatib keldik. Boshida issiq, lekin chekiga to'xtagan ba'zi paytlarda. Shunaqa bo'ldi. İşte duruyla dikkat kılıyla Sivulge Uçarka Anlas Şuna kadar obat Opa gibi bir oturdu Anlas Yapı böyle yaptılar da O hani indi düşündüm dedi ki Anlas Maliyaga dubar qilib uchaman. Ey Maliyaga yetib borgandan keyin do hozir kutib oladigan do'stlarimga kattakon oldindan rahmat aytmoqchiman, chunki kutib oladigan do'stlarim. Ey bu yerdan kuzatib olgan hamma, ey xayrlasha olmagan do'stlarga ham ming bor uzr so'rayman, xayrlasha olmay qoldim. Do xolasa hamma shoxlarga borsin, nasib qilsin. Men xudo xolasa borib, Maliyaning qanaqa hayot, qanaqa, qancha pul topiladi asosiysi, shularni ko'rsatib o'taman. Xo'sh, vloglarga davom etamiz. Aeroportda ko'proq video olish qiyin, shuning uchun shundoq video olmayman. Yana qanaqa gap so'zlar qolib ketdi. Kommentariya, boshqa gap so'zlar, plus Instagramdan gaplashib turgan obunachilar bilan xayrlashdik. Xayrlashmaganlarga, xayrlashmagan qolganlar bilan shu videoda xayrlashamiz. Shu videoni ko'rayotganingizda Ben o'zi uchib ketayotgan bo'laman. Dubayga balki qo'ngan bo'lishi mumkin. Lekin hozirgina video chiqadi. Xullas o'zingizni ehtiyot qilinglar. Xudo xolosa yetib borib hammanglar bilan aloqa chiqamiz va Dubayda ham hozir video chiqaraman. Tezkor video xuddi shu singari. Eson omon yetib olali. Ko'rayotganlar bo'lsa, ko'rayotganlar bo'lsa duo qilib turinglar. Biz ham albatta duoda emas, eson omon yetib olali. O'zingizni ehtiyot qilinglar. Sizlar bilan o'sha Bunyod Vlogs bo'ldi. Kanal nomi Xudo xolosa shu yoqqa borib o'zgaradi Bunyod Vlogs bo'lib.
sizlar bilan Brilliant Vlogs bo'ldi. Baka, ko'rishguncha, yaxshi qolinglar.